Shundan keyin Saida opa shubhali tarzda vafot etgan. Yaxshiyamki, seni xotiningni qo'lini ushlab qo'ymabman. Sanlar sig'inadigan Amerikani prezidenti Jorj Bush bilan SNB mayoriman deb tanishtirib, anaqangi yolg'on va tuhmatlar tashkillashdan 7000 nafar ishchilar Qoraqalpog'istonga majburiy mehnatga jalb qilingani, Saida Kamalovani o'limida O'zbekiston mana shu missiyaga Toshkentdagi 700 ta ishchilar huquqlari buzilgan. Eltus saytida Erk partiyasi vakili siyosiy mahkum Nuriddin Jumaniyozovni qamoqxonada o'lgani haqida Nadejda Atayeva bilan intervyu qilib, u insonni o'limida O'zbekiston hukumatini ayblagansizlar. Qo'rqitib yuborgan, jazavaga tushirgan. Endi o'zlaring o'yinni boshladilaring, endi chidasalaring bo'ldi bu yog'iga. Va o'sha itti bolasi qochgan xalqaro inson huquqlari rahbarini asl basharasini men ijtimoiy tarmoqqa qo'yaman. Shaykalar o'zini aqlli qilib ko'rsatadigan savodsiz huquqbonlar. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Esanov. Hurmatli do'stlar. O'zbekistonga qarshi axborot xurujlari juda ham ko'payib ketgan oxirgi paytlar. Yolg'on ma'lumotlar, O'zbekistonni obro'sizlantirishlar ham juda ko'payib ketgan. Shu masala bo'yicha inson huquqlari xalqaro tashkiloti rahbari deb tanishtiradigan Umida Niyozova degan shaxs bor. O'sha Umida Niyozova Farg'ona viloyat 3ko'prik tumaniga kelgan paytda aynan men savollilar to'plab turib, savollilar yozib borganman. Savollilarni qo'liga berib, qog'ozlarni savol bermoqchi bo'ldim. Aynan savol bermoqchi bo'lgan paytimda Umida Niyozova inson huquqlari xalqaro tashkiloti rahbari bo'la turib, oddiy bitta blogerdan qo'rqqanidan, savoliga javob berishdan qo'rqqanidan juftakni rostlab qoldi. Mayli. Bu masala keyingi masala, aynan Umida Niyozova Yevroparlamentga hisobot bergan Namangan viloyati Ustelekom tashkilotida 7000 nafar ishchi xodimlarni Qoraqalpog'iston Respublikasiga majburiy mehnatga jalb qilinayotganligini hisobotda aytib o'tgan. Endi bu hisobotga agar qarasangiz, hurmatli do'stlar, aslida Namangan viloyati Ustelekom tashkilotida 932 nafar xodim ishlaydi ekan. 7000 ta nafar xodim Qoraqalpog'iston Respublikasiga jo'natilyapti deb turib, bu yolg'on ma'lumot beryapti-da. Aslida 7000 ta emas, balki 932 nafar xodim bo'lib chiqyapti. Aynan bu axborot xuruji masalasida O'zbekistondan bir kechirim so'ragan yo'q. Shundaycha qop ketdi. Mayli. Men borib shu masalada savol bergan paytim savolimdan qochib turib, Umida Niyozova bir to'ba qildim. Qo'pol bo'lsa ham gapiraman, Azroilni ko'rgandek rangi oqarib turib qochibordi shu savolni berdim men. Eltuzdan meni qoralash aksiyasini boshlab yubordi Umida Niyozova. Ya'ni meni sazoyi qildi Farg'onalik bloger. Menga nisbatan haqorat qildi Farg'onalik bloger Shuhrat Esanov deb yolg'on axborotlarni tarqatishni boshladi. Aslida o'sha shaykalar bular nima desam ekan, o'zini aqlli qilib ko'rsatadigan savodsiz huquqbonlar. Qudrat bobojon, Shuhrat bobojon hamda Umida Niyozovalar o'zini shu darajada aqlli qilib ko'rsatadi odamlarga. O'zi aslida kallada bir chaqa ham yo'q, kalla nol bu chumolarda. Endi men bunga reaksiya bildirmadim. To'g'risi, reaksiya bildirmagan sababi ular chiqaraversin dedim, chiqaradigan narsasini chiqarsin dedim. Sababi biz desertni sovug'ida beramiz. Aynan bu masalada men aytmoqchimanki, ushbu videoni qilishimdan maqsad shuki, agar Umida Niyozova o'sha kuni asl bo'lgan holat yuzasidan ijtimoiy tarmoqqa chiqib axborot bermaydigan bo'lsa, o'sha itti bolasi qochgan xalqaro inson huquqlari rahbarini asl basharasini men ijtimoiy tarmoqqa qo'yaman.
jamoatchilikka hamda Umida Niyozova bilan Eltuzni finansirovat qilayotgan xalqaro fondlarga ham ushbu holatlarga huquqiy baho berishini so'rab, talab qilib shikoyatlar kirgizishni men boshlayman. Ana endi o'zlaring o'yinni boshladilaring, endi chidasalaring bo'ldi bu yog'iga. Ana shunda huquqiy bahoni beraverasizlar. Endi aslida o'sha Eltuz shaykasini, ya'ni Qudrat Bobojonni hamda Shuhrat Bobojonni xotinini qo'rqitib yuborgan, jazavaga tushirgan savollarim mana bulardan iborat edi. Hurmatli do'stlar, men O'zbekistonimiz farzandi sifatida ona vatanimizga qarshi tashkillanayotgan axborot xurujlari haqida so'ramoqchi edim. Umid opa, bilishimcha Germaniyada ro'yxatdan o'tgan German O'zbek forumini boshqarasiz va Eltuz sayti ham sizga qarashli ekanligi yozilgan. Eltuz saytida Erk partiyasi vakili siyosiy mahkum Nuriddin Jumaniyozovni qamoqxonada o'lgani haqida Nadejda Atayeva bilan intervyu qilib, u insonni o'limida O'zbekiston hukumatini ayblagansizlar. Aslida esa Jumaniyozovni davolanish uchun Source va Feridom House jamg'armalaridan grantlar olib, o'zlashtirib yuborganligi, ya'ni olingan pullarni Jumaniyozovni oila a'zolariga bermasdan Atayeva tomonidan o'zlashtirib yuborilganligini nega oshkor qilmagansizlar? Sizni tashkilotingiz Source va boshqa jamg'armalar tomonidan moliyalanuvchi va ishchilar huquqini himoya qiladigan monitoring va missiya vakili edingiz, adashmasam. Mana shu missiyaga Toshkentdagi 700 ta ishchilar huquqlari buzilgan va mana 20 yildirki huquqlarini tiklanishi uchun kurashib kelayotgan fond firmasidagi huquq va erkinliklari buzilgan. Yuzlab ishchilar nomidan murojaat qilganlarida nima uchun ularni himoya qilishdan voz kechgansizlar? Va hattoki shu ishchilarning monitoring va missiya internet saytidan e'lon qilingan shikoyat arizalarini ham saytdan qonunga zid ravishda oldirib tashlagansizlar. Bu firma ishchilarining huquqini hamkoringiz Nadejda Atayeva bilan uni otasi Olim Atayevlar tomonidan toptagani uchun ham ishchilarining huquqini himoya qilishdan bosh tortganmisizlar? O'sha 700 nafar ishchilar huquqlari yillar davomida himoya qilib kelayotgan Atayevlar oilasi jinoyatlaridan to'liq xabardor bo'lgan fond firmasini Moskvadagi filialini sobiq direktori Saida Kamalova og'ir xastalikka uchraganda biroz davolanishi uchun moddiy yordam so'raganda ham yordam berishdan rad qilgansizlar. Shundan keyin Saida opa shubhali tarzda vafot etgan. Saida Kamalovani o'limida O'zbekiston aybdormi yoki sizlar ham o'zlaringni aybdor sanaysizlarmi? 700 ta ishchilarning huquqini himoya qilasizlarmi yoki yo'qmi? Bilishimcha sizni tashkilotingiz faqatgina grantlar asosida ishlaydi. Esingizda bo'lsa, O'zbekistondagi majburiy mehnat bo'yicha Brusselda Yevroparlamentga bergan hisobotingizda Uztelekomning Namangan viloyati filialidan 7000 nafar ishchilar Qoraqalpog'istonga majburiy mehnatga jalb qilingani haqida yozgansiz. Aslida Uztelekomning Namangan viloyat filialida hammasi bo'lib 932 nafar ishchilar bor ekan xolos. Shtatda buningdek O'zbekistonga qarshi olib borilgan axborot xurujlari uchun O'zbekiston hukumatidan kechirim so'raladimi? Odatda yoki shundaycha qolaveradimi? Aslida 932 nafar xodimlar bo'lgan tashkilot qanday qilib shtatdagi xodimlardan 10 barobar ortiq odamni majburiy mehnatga jalb qilishi mumkin? O'zbekiston singari rivojlanayotgan mamlakatlar bo'yicha bunaqangi yolg'on va tuhmatlar tashkillashdan qanday manfaat ko'rasizlar? Bilishimcha sizni sobiq hamkoringiz Sirlov ishdan haydalib ketishidan oldin sayyot.com sayti blogeri Sardor Komilov Sirlovga O'zbekistonga qarshi tashkillangan axborot xurujlarida qatnashib, Buxoro viloyat MXS yerto'lasida qiynab o'ldirilgan Ilhom Ibodovni o'limi bo'yicha g'ayriqonuniy ekspertiza xulosasi rasmiylashtirib, jinoyat sodir etgan ozarbayjonlik rentgenolog Nigyar Ahmadbekovadan foydalangani sababi haqida bergan savoliga javob bera olmagandi. Sizning turmush o'rtog'ingiz Shuhrat Bobojonov ham Ozodlik radiosidan haydalishidan oldin O'zbekiston davlat idoralariga
qo'ng'iroqlar qilib, o'zini SMB mayoriman deb tanishtirib, aldab ma'lumotlar olardi. Sizlar ham shu usuldan foydalanasizlarmi? O'zbekistonga qarshi axborot xurujlar tashkillashlaring uchun to'lanadimi grantlar? Chunki nafaqat dunyo miqyosidagi taniqli va o'ziga yetarli nufuzga ega bo'lgan xalqaro tashkilotlarning o'ta taniqli rahbarlari qonuniy tekshirish o'tkazish o'rniga Nadejda Atayeva bilan Stiv Svirdlovning yolg'onlariga ishonib, rentgenolog Buxoro viloyati DXSida qiynab o'ldirilgan Ilhom Ibodovning o'limi haqida qonunga zid ravishda bergan sud tibbiy ekspertizasi xulosasiga tayanib, sizning tashkilotingiz ham 2018-yilning 28-may kuni O'zbekistondagi korrupsiyaga qarshi bag'ishlangan yolg'on hisobotingizda hamkorlaringiz sodir etgan jinoyatni takrorlagansizlar. Sanlar sig'inadigan Amerikani prezidenti Jorj Bush bilan uchrashuv pallalarida Amerikani prezidentiga qarata oyog'idagi botinkasini yechib otgan iroqli jurnalistga qarshi nega bosim uyushtirilmadi? Jorj Bush, nima senlar Amerika prezidentidan ko'ra aqlli misanlar? Men shunga hayron bo'lyapman. Ushbu savollarimga javob berishingizdan umid qilaman. Qani aytingchi, bloger Shuhrat Esanov o'zbekistonliklarga aql o'rgatish uchun borgan huquq himoyachisi Umida Niyozovaga ushbu savollarini bermoqchi bo'lganligi nimasi haqoratu, nimasi sazoyi qilish ekan? Aytinglarchi do'stlar. Yaxshiyamki, o'sha Shuhrat bobojonga aytmoqchiman, yaxshiyamki, seni xotiningni qo'lini ushab qo'ymabman. Bo'lmasam, Shuhrat Esanovdan meni xotinim ikki qat bo'lib qoldi degan masalada post qo'yardingmi o'sha Eltus kanalinga? Yaxshiyam 2 metr yaqinlashmabman. Shuncha vahima qilib tashlashding. Mana shu savollarga shuncha vahima qilib tashlashding. Men shunga hayron bo'lyapman. Agar to'g'ri bo'lganida o'sha Umida Niyozova hamda o'sha Eltus shaykasi, men bunaqalarni bilasizlarmi nima deyman, hurmatli do'stlar? O'zidan aqlli yasab olgan huquqbonlar deyman. O'sha huquqbonlar, aqlli o'zini aqlli ko'rsatadigan huquqbonlarga aytmoqchiman. O'sha Shuhrat bobojon, Qudrat bobojon hamda o'sha Umida Niyozova o'zini aqlli ko'rsatib, odamlarga yolg'on axborot berib, kimlarnidir shani qadr qiymatini poymol qilmoqchi bo'ladi. Aslida aqlli odamlar o'zi tushunadi kim kimligini. Sanlar bir echki emar isqirtsanlari. Yaxshiyam men aytayapman-ku, xotiningga 2 metr yaqinlashmabman. Bo'lmasam, xotinimni ikki qat qilib qo'yibdi Shuhrat Esanov O'zbekistonda voy dot deb turib post qo'ygan bo'lardi. Yaxshiyam shu yaqinlashmabmiz.